Assalomu alaykum. Biz hozir Nukus aeroportidamiz. Bu yerda 5 kundan beri, 3 kundan beri hamma shu yerda qolganlar bor. Telegramdagi charter reis kanaliga kelgan ma'lumotlarga ko'ra ham ko'pchilik kelib, hozir shu uchib ketish masalasida so'ragan ekan. Справочный центрда hech kim yo'q. Savollarga javob olish deb vaqti yo'q. Necha kundan beri shu yerda tunab o'tishibdi hamma. Oziq-ovqat bo'yicha, lekin ichishi bo'yicha odamlar shu 3 kundan beri ta'minlanyapti. Lekin undan oldin o'zbekistonda shunaqa gaplar. Aviakassada hech kim yo'q. Bilet olganlar, olmaganlar, so'ramoqchi bo'lgan bilganlar shu yerda. Hech kim hech narsadan xabari yo'q. Kutib o'tiribdi. Справочный центр не чекнул. Амман бурсун. Хотя очень раз. Амман сон с водом. Как не чекнул. Yurtdoshlarimizni hozirgi holati